Kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarda Navoiy viloyatidagi bog'chada tarbiyachi ichki mehnat intizom talablarini buzgan holda bolalarni urayotgani aks etgan tasvirlar tarqaldi. Aniqlanishicha, voqea Karmana tumanidagi 2-chi maktabgacha ta'lim tashkilotida ro'y bergan. Navoiydagi ijodiy guruhimiz mazkur bog'chada bo'lib, holatni o'rgandi. Karmana tumanidagi 2-chi maktabgacha ta'lim tashkiloti tarbiyachisi Muhayyo Buronova Navoiy davlat pedagogika institutida tahsil oldi. Ammo oliy ma'lumotli bo'lgan bilan kasbga fidoilik yetishmasa, diplom hech narsani o'zgartirmas ekan. Farzandi bog'chaga bormayman deya xarxasha qilgan ona ham shu tashkilotda ishlashi qo'l keldi-yu, u kuzatuv kamerasidagi tasvirlarni ko'zdan kechirdi. Jarayonda siz tasvirda ko'rayotgan mazkur holat ayon bo'ldi. Noxush voqea videosi tarqaldi ijtimoiy tarmoqlarda. Bu tarbiyachimiz 2016 yil dekabr oyidan bizda faoliyat yuritib kelgan. Bunda oldingi faoliyatida bunaqa hodisa ro'y bermagandi. Hissiyotlarini o'zini tiyib ololmaganmi yoki oilasida balki boshqa nima munosabatlar bildirilganmi? U bilan tuzilgan mehnat shartnomasi 31 mart sanasi bilan bekor qilindi, mana turibdi. Bu bo'yicha Karman tuman ichki ishlar boshqarma boshlig'i o'sha Savurovga bildirgi bilan chiqilgan. Uning ishi sudda ko'riladi. 2-chi maktabgacha ta'lim tashkiloti shu paytgacha Karmana tumanidagi eng namunali tayanch bog'cha sifatida e'tirof etib kelingan. Odob axloq me'yorini buzgan tarbiyachi esa bu qilmishi uchun sudda javob beradi. Xolbibi Safar va Kamoliddin Toshev, Navoiy yoshlari.